Bu ay o'zaro birdamlik, mehribonlik ko'rsatiladigan, insonlar bir-birlari haqida qayg'urib, xato kamchiliklarni kechiradigan oydir. Demak, bu oy isloh oyi ekan. Orada jiqqamish bo'lganlar bo'lsa yarashadigan oy ekan. Orada tushunmovchiliklar bo'lgan bo'lsa isloh qilinadigan oy ekan. Husumatchi bo'lsa, Allohga shirk keltirgan bo'lsa, uni ishi og'ir bo'lar ekan. Mabodo bir odam sizga nisbatan yomonlik qildi, siz tushkunlikka tushmang. Alloh taolo bir ishni sizga maqbul ko'rmadimi? Bir ishdan sizni mahrum qildimi? Yaxshilik uchun u bo'ldi. Alloh taolo nima uchun o'sha ishdan sizni chiqarib yuboryapti, mahrum qilyapti, birodar? Alloh sizga yaxshilikni ravo ko'rganligi uchun alhamdulillah deng, darov u ishdan chiqing. Alloh taolo bir musibat sizga keltirdi, nimaga menga bu kelyapti deb birovdan ko'rmang. Alloh shuni ravo ko'rdimi? Men bilmagan ey Robbim, bunda hikmatlar, yaxshiliklar bor. Yo dunyoyimga, yo oxiratimga saodat yo'llari bor dengu, u ishga xushnudlik bilan, rozi rizolik bilan Alloh taologa astoydil, albatta shokirlik bilan uni qabul qilmoqligimiz lozim ekan. Endi bilib qo'ying, shu katta olam, shu olamni chorrahalarida, shu dunyo chorrahalarida har xil sinovlar kelyapti. Bir do'stingiz sotyapti sizni, biri uzr so'rayapti, yana kelib 200lamachilik qilib boshqa bir ish qilyapti, yana biri kelib orangizda islohot ishlarini ifsod qilmoqchi bo'lyapti, yana biri qo'l qo'shnichilik munosabatlarini buzmoqchi bo'lyapti. Siz astoydil mahkam turing, hech qachon siz yutqazmaysiz. Bu ishlarni, bu holatlarni ravo ko'rayotgan kim bizga? Alloh. Bu ishlarni irodasi kimmi? Qudrat qo'lida. Allohni qo'lida. Biz yaxshilik yomonlikni kimdan deb bilamiz? Allohdan deb bilamiz. Demak, Alloh taolo hech qachon bandasini xafa qiladigan narsaga ravo ko'rmaydi. Alloh bandani o'zi uchun ham, bandalar uchun ham zulmni harom qildi. Alloh taolo endi bu ishni ravo ko'rdimi, xafa bo'lmang. Alloh taolo bir bandaga bir tikonni kirgizdimi, uni negizida sizga bir yaxshiligi bor. Bir kasallikni ravo ko'rdimi, uni negizida yaxshiligi bor. Alloh bir o'zingiz bitirib endigina nashida rohatini yeyman degan narsangizdan bir yoningizda do'stman, o'rtoqman deb turgan, yoningizga kirib olgan bir chayon ana bu zarar qildimi, endi siz tushkunlikka tushmang. Uni tagida siz uchun xursandchilik bor, yaxshilik bor, neklik bor, saodat bor. U odamni o'sha bilan ovora qilib, sizni yomonlikdan Xudo saqlab qolgani bilan Allohga minnatdor bo'ling. Demakki, Ramazon ana shunday bir birdamlikni, mehribonlikni, do'stlikni, haqiqiy do'stlikni joy-joyiga qo'yadigan eng ulug' bir oy. Bu oy 200lamachilar o'zini yuzini to'g'irlashlikka fursat oyi. Bu oy chaqimchilar o'zini holatini to'g'irlaydigan oy. Bu oy yolg'onchilar albatta rostgo'ylikka o'tishligiga imkoniyat bo'lgan oy. Payg'ambarimiz alayhissalom burni yerga ishqalsin, burni yerga ishqalsin, Ramazon oyiga kelib jannatilik libosini kiya olmagan ummatimni burni yerga ishqalsin dedilar. Demak, Ramazonda jannati bo'lmaslikni, jannatilik bo'lishlikdan mahrum qiladigan narsani o'zi yo'q ekan. Ramazon keldimi, agar banda istasa, so'rasa, iltijo qilsa, Allohga yolvarsa, samimiy bo'lsa, xolis bo'lsa, bu Qur'on oyi kechalari bilan qorlar xatm bo'ladi inshaalloh, mana kunduzlari bilan lablarimiz quruqshab roza tutamiz inshaalloh. Alloh bizda saharu iftorda ro'paramizda turadigan Muso alayhissalom koshki edi men ham oddiy bir ummatu rasululloh bo'lganimda Alloh bilan roz aytishgan, Allohni erkatoy Muso yu kalimulloh bo'lgan zot, payg'ambar bo'lgan zot, Fir'avn bilan olishgan ana shunday buyuk zot ham men koshki edi payg'ambarimiz alayhissalomni Ramazonda roza tutgan sirri ibodatlar evaziga ko'plab oliy mukofotlarga, Allohni o'zini rozi qiladigan mukofotiga ega bo'ladigan oddiy ummat bo'lganimda armonim yo'q dedilar. Demak,
payg'ambar orzu qilgan narsaga sizni bizni xudo yetkazib turibdimi? Buni shukronasini qilishligimiz, buni haqqini ado qilishligimiz, albatta bunga yarasha riyozat chekmoqligimiz lozim ekan.